Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugun hammamizga qadirdon bo'lgan hoja akamizning xonadonlarida yig'ilib turibmiz. Bir ma'noda juda katta xursandchilik, har birimizni qalbimizga surur beradigan hodisa. 16 yillik intizor bo'lib, Allohga iltijo qilib, Allohdan talab qilib, bandalik haqqi bilan sabr bilan yashagan bir xonadonga Haq subhanahu va taolo ko'z quvonchi o'laroq bir o'g'il farzandni berdi. Alhamdulillah, Alloh subhanahu va taoloning berishi beminnat bo'ladi. Haq subhanahu va taolo bermayman desa ham haqqi bor. Lekin beraman desa hech kim to'sa olmaydi. Qur'oni Karim bu masalada sultonlik, saltanat, egalik huquqi har qanday vaziyatda menga xos degan ishora bilan Alloh subhanahu va taolo oyat nozil qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Lillahi mulkus samawati wal ard. Samovatlar, osmonlar har doim Qur'onda ko'pchilik sig'ada keladi. Samo bitta degani samovat desa osmonlar bo'ladi. Yer bitta keladi. Osmonlar u yerning mulkiga yagona ega bo'lgan zot kim? Alloh. Bu oyat tafsirida saltanati, masalan, Alloh taolo osmonda, osmonlarning ustida o'tiribdi deish noto'g'ri. Buningga o'xshagan oyatlarda nima tushunamiz? Alloh taolo osmonlarda ham saltanati joriy bo'lgan zot. Mulk egasi u. Tasarruf qilishlikda, boshqarishlikda, yaratishlikda yagona zot. Qiyomat kunida ham Alloh taolo hammani o'ldirib, hatto farishtalar ham o'ladi. Hatto Azroil jon oladigan farishtani ham o'ldirgandan keyin xitob qiladi. Limanil mulkul yawm deydi. Bugun endi kim podshoh? Bugunning egasi kim endi? Chunki ming odamlar chiqqan men podshohman, men dunyoning sultoniman degan ularga xitob qiladi o'ldirib qo'ygandan keyin. Hech kim javob bermaydi. Alloh taolo o'zi javob beradi. Lillahil vahidil qahhar. Yagona bo'lgan qahr egasi bo'lgan zotniki bu mulk. Ya'ni jabbor bo'lgan, qahhor bo'lgan zotniki. Osmonlar yerni mulki Allohniki. Yaxluqu ma yasha. Alloh taolo o'zi xohlaganini yaratadi. Yaxluqu ma yasha o'sha mulk egasi ekanligini aytib turib orqasidan xohlaganimni yarataman deyapti. Men majbur emasman, hech kimdan so'rab o'tirmayman. Xohlaganimni o'zim yarataman deyapti. Va oyatning davomida yaratishlikka aloqador bo'lgan bizning hayotimizga tegishli o'ta dolzarb mavzularni Alloh taolo zikr qiladi. Yahabu liman yasha u inatan. Xohlaganlariga qiz farzandlarni beradi. Ya'ni faqat qiz farzand beradi, o'g'il aralashtirmaydi. Va yahabu liman yasha ud-dukur. Xohlaganlariga o'g'il farzand beradi. Ularga qiz bermay qo'yadi. Aw yuzawwijuhum zukronan va inatha. Ba'zilariga qiz o'g'il farzandni aralashtirib beradi. Va yaj'alu man yasha'u aqima. Va xohlaganlarini aqim tug'mas qilib qo'yadi. Farzand bermay qo'yishligi ham mumkin. Bu oyat 1400 yildan beri maydonda turibdi. Islomni inkor qilayotgan odamlarning aksariyati milliarderlar. Dunyoni 100 ta milliarderini 80% kofirlar. Qo'lida imkoniyati bor, saltanati bor, xohlagan joyga qo'lini uzatsa yetadi, xohlasa bulbulni tilidan qovurdoq qilib yeydigan odamlar. Farzandi yo'q. Qani Qur'onni yolg'onga chiqarsinchi? Alloh taolo aytayaptiki, "Va yaj'alu man yasha'u" aqima. Xohlaganini aqim qilib qo'yadi. Qur'onda aqim kalimasini boshqa sinonimi ham bor, murodifi. Aqur deydi Alloh taolo. U ham tug'mas ma'nosi. Aqim bilan aqurni nima farqi bor desa, aqur davolasa tug'ishi mumkin. Aqim tug'maydi. Buni qayerdan biladi desa, lug'at ulamolari shuni ham tadqiq qilganda, aqur deganda oxiridagi jumla ochiq qoladi. Aqur og'iz bekilmaydi. Ochiq qoldi degani davolasa bo'ladi degani. Aqim desa og'iz bekiladi. Aqim bu tug'maydi bu. Alloh taolo xohlaganini nima qiladi? Tug'mas qiladi. Demak, iltijo, so'rashlik,
yalinishlik, qullik qilishlik, o'zidan umid qilishlikka yagona haqli bo'lgan zot kim? Alloh taolo. Allohni bergani juda katta ne'mat. Farzand ne'matini aytayotganimizdek, bu dunyodagi matolar bilan topib bo'lmaydi. Yana farzandni berish masalasi har doim ham ne'mat bo'lmaydi ba'zi o'rinlarda. Ba'zi odamlar bor, farzand ko'rganidan pushaymon. Buni bir xil turlari, bir qancha turlari bor. O'g'il nobob chiqib qolgan, uray desa, ko'chaga chiqib gapiray desa, o'zini o'g'li, o'zini farzandi, shikoyat qiladigan joyi yo'q, Allohdan boshqaga yig'laydigan iloji yo'q. U farzand unga bergan Alloh taolo, lekin unga farzand yaxshilik bo'lmagan. Ba'zilar saqlanadi, zino qiladi, harom xarish yuradi, o'zi xohlamasdan balo bo'lib qoladi. O'zi xohlamagan, Alloh taolo bergan, boshiga balo qilish uchun. Shuning uchun farzand so'raganda faqat quruq farzand so'rash emas, uning yaxshiligini, xayriyatini so'rash kerak. Ba'zan ba'zi odamlarga Alloh taolo farzand bermayotgan bo'lsa ham, bu sabrni namunasini ko'rsatish kerak. Chunki yaxshi ko'rganidan balki bermayotgandir. Qur'oni Karimda Alloh taolo mafatihul g'oyb haqida gapiradi. Ya'ni g'ayb ishlarini faqat Alloh biladi. O'shalarning ichida 5 ta narsani sanaganda mafil arham degan. Ya'ni bachadondagi bolani Alloh biladi. Qadimgi ulamolar buni bachadondagi bolaning hali tug'ilmasdan oldin o'g'ilmi qizligi haqidagi gapni gapirishgan. Boshqalarni ham gapirishgan, bizgacha ba'zi odamlar shuni o'zini aytib kelishgan. Mana Qur'onda bachadondagi bolani o'g'il qizligini hech kim bilmaydi deyapti. Hozir fan kuchayib ketdi. Rentgen bilan uni ko'rib bilyapti-ku deydi. Bu biroz Qur'on oyatlarini, arab lug'atlarini bilmagan odamning tor tushunchasi. Alloh taolo ma fil arham degan. Man fil arham demagan. Mo jinslarga aytiladi. Ya'ni jins degani jonli, jonsiz, ma'naviy, moddiy hamma narsaga mo ishlaydi. Narsalar degani. Man bo'lganda unda aniq insonga aytgan bo'lardi. O'g'ilmi, qizligi bo'lardi. Alloh taolo ma deyapti. U ma'ga nima kiradi? Ona qornidagi bolaning o'g'il yoki qizligini, baxtli yoki badbaxtligini, uning umri qanchaligi, rizqi qanchaligi, ota-onasiga bu yaxshilik keltiradimi, yomonlik keltiradimi, jannatiy bo'ladimi, do'zaxiy bo'ladimi, foydali insonmi, zararli inson bo'ladimi. Bularni hammasini kim biladi? Alloh biladi. Voy, hali yaralmasdan turib biladi. Yaralmasdan. Hozirgi tibbiyot paydo bo'lib, palon kundan keyin aytadi sizga. Xuddi devori orqasidagi odamning ovozini eshitib, erkak yoki ayol ekan deganda gap bu. Buni juda katta olam shumul joyi yo'q. Alloh taolo uni hali yaralmasdan biladi. Shuning uchun farzand ko'rgan odam bir ma'noda katta ne'mat. Nabiy sallallohu alayhi vasallam farzandni ne'mat ekanligini aytganlar. Xossatan Madinaga yangi ko'chib borishgan paytlarida Madinada musulmonlar yangi shakllanyapti. Madinaning ichida munofiqlar bor. Islomni qabul qilmagan, lekin zohirda xalq musulmonlarni qabul qilib, hamma musulmon bo'lgan. Ular qanaqa qilib zarar yetkazishni bilmasdan yahudiylar bilan til biriktirib, ig'vo, buxton, bekin olib gap tarqatishardi. Munofiqlarning eng katta sifatlaridan bittasi sizni ko'zingizga musulmon bo'lib ko'rinib turadi. Nomi musulmon. Abdulloh ota. Lekin faoliyati yashirin. Hech kimga bildirmasdan tuhmat, ig'vo tarqatadi. Hozir internetlarda bor-ku. O'zini asl nomini qo'ymasdan, basharasini qo'ymasdan boshqa nomni qo'yib olib tarqatadi. Ayni munofiqlarning faoliyati. O'zi mart emas. Maydonda yo'q. Bitta ig'voni tarqatadi. Uning chiqqan balo kasofatidan o'zi mas'ul emas. Nimaga yo'q, nomi yo'q. Munofiqlar shunaqa qilishardi. Madinaga yangi kelishganda sahobalar, ya'ni Makkadan hijrat qilib borgan odamlarning ichida birortasida farzand ko'rish bo'lmay qoldi. Bir qancha muddat farzand yo'q. Shunda yahudiylar munofiqlar orqali gap tarqatdi. Munofiqlar aytdiki, mana bularning xudosi yuz g'urdi bularda. Bularning endi zoti qirilib ketadi endi. Bola yo'q, tug'ilmayapti bularda. Allohning g'azabiga uchradi bular degan tuhmat tarqatishdi. Shunda Zubayr radhiyallohu anhu ning ayollari homilador bo'ladi. Asmo. Payg'ambar alayhissalom rosa tashvish qiladilar. Asmoga qaraylar.
e'tibor beringlar, ya'ni eson-omon tug'sin deb. Chunki gap yomonda payg'ambar bo'lmasa vahiy bilan qo'llab-quvvatlantirgan zot munofiqlarni gapi yomon ta'sir qilardi. Keyin Zubayr farzand ko'rdi. Birinchi tug'ilgan zot Rasulullohning oldiga olib keldi yugurib. Payg'ambar alayhissalom o'zlari uni ya'ni tanglayini ko'tardilar va farzand tug'ilganda xursand bo'lishlikni sunnatini ko'rsatdilar. Xursand bo'ladi, inson xursandligi yaxshi. Lekin o'sha farzandni iymonli, taqvoli xalq uchun, ota-onasi uchun ko'z quvonchi bo'lishligi asl ko'zlangan maqsad. Alloh taolo bu xonadonni 16 yillik sabriga bergan ne'matini bundan keyingi hayotida ham ko'zlarini quvonchi bo'lishini nasib qilsin. Iymonli bo'lsa farzand ota dunyoni o'zida ham emas, dunyodan ketgandan keyin ham amallar to'xtamaydi. Bolani yaxshi tarbiya qilib qo'ysangiz, siz o'lsangiz ham amalingiz o'lmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam idza mat ibn adam inqata'a amaluhu illa min thalath dedilar. Odam bolasi o'lsa, hamma amallari kesiladi. Hech narsa qolmaydi bizda. Topgan pulimiz kimnigadir ketadi. Hamma narsa, uy, joy, hamma narsa qoladi yer yuzida. Olib ketib bo'lmaydi. Birovlar uchun ishlayapmiz aslida. Qo'pol qo'yatsam shu. Lekin biz bilan ketadigan 3 ta narsa bor. Birinchisi sadaqatun joriya. Bir sadaqa qilib qo'ygansiz, yo'l qurgansiz, quduq qazigansiz, odamlar uchun manfaatli doim odamlar foydalanib turadigan narsa qilib qo'ygansiz. Xolis. Bu narsa sizga borib turadi. Kim foydalansa sizga boraveradi. Ikkinchisi au ilmin yuntafa'u bihi, foydali ilm. Ilm ham ikki xil bo'ladi. Foydasiz ilm bor, foydali ilm. Foydasiz ilm o'sha odamlarni zarariga ishlatiladi. Foydali ilm odamlar foydalanadigan ilmdir. Uchinchisi avvaladin solihin yad'u lahu. Solih bir farzand qolsa va ortidan duo qilsa. Yuqoridagi ikkita narsaning sifati ikkita. Sadaqatun joriya, joriy sadaqa. Ikkinchisi foydali ilm, farzandning sifati uchta. Valadun solihin yad'u lahu. Bola bo'lish kerak, solih bo'lish kerak, duo ham qilish kerak. Ota-onasini duo qilib turadigan farzand ota uchun eng katta baxt. Bizda majoz ishlatiladi, chirog'ini yoqib turibdi degani. Otasining chirog'ini yoqib turibdi degani majoz. Otasini doim eslanishga sabab bo'lib turadi. Avvalam ko'p misol keltirganmiz, masalan, oramizda shunaqa kishilar bor. Otalari shu ulpatchilikda bor edi. Ya'ni eng yaxshi solih insonlar edi. Ularning nomlarini o'chirmaslik uchun farzandlari oramizda. Mana shu solihlikning nishonasi. Masjidga qatnardi otalari, otalari dunyodan o'tdi, farzandlari qatnayapti. Falonchining o'g'li Alloh rahmat qilsin deyapsiz. Mana shu duo bu. Shuning uchun mana shu farzandni ham mana shunday solihlardan bo'lishini Alloh taolo nasib qilsin. O'zimiz ya'ni farzand ko'rganday xursand bo'ldik. Alloh muborak qilsin. Dunyo oxiratimiz uchun foydali, musulmonlar uchun manfaatli, islom uchun xizmat qiladigan, xalqi uchun ya'ni fidokor bo'lgan solih farzand bo'lishini nasib qilsin. Ismlarini Muhammad Yusuf qo'yibdilar. Ism masalasi ham islomda muhim, juda chiroyli ism. İkide peygamberinin ismini koşup koyuptular. Allah Ta'ala hulkları yu amellerini Muhammed Yusuflar Katar'da buluşun nasip kısın. Amin. Yakup Can değil mi? Yakup Can maşallah. Bu kişiyem peygamberinin ismiyken. İsimlerinin güzelleri şular. Peygamberlerinin isimleri hem güzel isim kısaplanır. Farzand katta bugün de uzunu atını uzun koyulmayken o. Köpçiliğini içi gekirgen de atını eşitken de namus kımastık gerek. Hicalat kımastık gerek. Ota shuning uchun mas'ul bolani chiroyli ism qo'yishlikka. G'alati ism qo'yib qo'ysangiz, bola keyin xijolat qiladi. Katta bo'lguncha o'sha ism bilan chaqirgansiz. O'zida emasda, o'zini o'zi otini qo'ya olmaydi. Shuning uchun ota bu narsaga e'tibor berish kerak. Alloh xayrli qilsin, chiroyli ism bo'pti. Biz ham bu ma'noda bu o'rta davramizda o'tirgan otaxonlarimizdan duo umid qilamiz. Xonadonni Alloh taolo quvonchini yanada ziyoda qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين واقلس واقلي سيد واقلي تنساتي خاطر زمانين جلسين كتشيسين پروردگارم برگن پرزندنی عمرمن برگن موسن رخصمن برگن موسن آتالی آنالی رسی نسیبلی بختی سادسین
kelajakda ota-onasiga, xalqimizga xizmat qilgan bolalardan bo'ladimsan. Rabbana va filana zulubana ba'dai hazaytana va qablana minnatin ki rahmat innaka tawwab min fazlika va karam bir Allah rahmat ya rabb al-'ibadi وانتشت روحي